Xudo xohlasa yangi partiya novvoslarimiz keldi. Manzilimiz Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar. Xudo xohlasa qiziqqanlarga nomerlarimizni qoldiramiz. Aloqaga chiqsalar Xudo xohlasa yana batafsil ma'lumotlarni beramiz. O'zimizni местный novvoslar. Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar. Sanamiz 11 mart. Xudo xohlasa sifatlari ham, Xudo xohlasa narx-navolari ham hammasi joyida. Puliga yarasha mollarimiz. Средний 1 yasharlik atrofidagi novvoslarimiz. Yeb icharlari, yurish turishlarida hech qanaqa muammo yo'q. Yemga tashlashga tayyor, Xudo xohlasa. Bular narx-navosi keladigan bo'lsak, soni 23 bosh. Hammasini bir joyda olaman degan aka ukalarimizga oxirgi berib yuboriladigan summasi так 13 million 300 ming so'mdan bo'lsa, berib yuboriladigan summasi 13 million 300 ming so'mdan oxirgi berib yuboriladigan summasi. Eng pastiga bularni, eng pastiga narx-navosiga так 12 million 600 ming so'm narx-navo qo'yamiz. Eng balandiga 14 million so'm. 12 million 600, 14 million so'm narx-navo qo'yamiz eng boshiga. Donavoy oladigan aka ukalarimizga 3 ta 4 ta dalab oladigan aka ukalarimizga shunaqa narx-navo. Bir joyga bo'lsa 13 million 300 ming so'mdan menimcha вообще шоколад narx-navo bo'ldi. Yoshlarni yana qaytarib o'tamiz. 1 yasharlik atrofidagi hammasi novvos. Mana bunaqangi вообще sifatlari oldi orqasi bir xil. Yemga tashlashga tayyor. Kimgadir ma'qul bo'ladigan bo'lsa nomerlarimizni qoldiramiz. 99 490 33 44 aloqaga chiqaverasizlar, Xudo xohlasa. 13 million 300 ming so'mdan. Hammasini bir joyda olaman degan ukalarimizga faqat ozroq xayriga o'tib beramiz. Общий jami summadan ozroq xayriga o'tib beramiz. 13 million 300 ming so'mdan bir joyga bo'lsa faqat. Tanlab olishga ham narx-navolarni aytdik. Aloqaga chiqaverasizlar. И доставка si ichida O'zbekiston bo'ylab. Bo'yboslarga keladigan bo'lsak, bo'yboslari taxminan 1.10 o'rtacha средний olamiz, 1.10 sm oralig'ida novvoslarimiz. 1.5 ligi ham, adashmasam 1.5 santimetrligi ham ichida yo'q. 1.10 sm o'rtacha, balandi ham так 1.15, 1.20 tagiga borib qoladigan novvoslarimiz. Yemga tashlashga tayyor, Xudo xohlasa.